Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Shtukaturkani bir xonasini tugatdik. Endi burchaklarni tekshirib ko'ramiz. Mana bu uголок bilan burchaklari 90 gradus bo'lishi kerak. Hamma yeri tegib turishi kerak. Shunday qilib. Mana. Endi bu burchakni tekshiramiz. Bu burchak ham xuddi shunday tegib turishi kerak. Shunday olib borib, mana hech qanday ochuv yo'q. Endi bu tarafdagi burchaklarni tekshiramiz. Bu xona kichkina garderob, ya'ni shkaf turadi bu yerda. Обязательно 90 gradus bo'lishi kerak ugullari, burchaklari. Mana